Assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar, siz Minor TV kanalidan tomosha qilyapsiz. Gulnora Karimovaning qizi Imon Karimova Yulduz Usmonovaga ham juda chiroyli atvet qildi. Hozir video davomida sizlarga o'qib eshittiraman. Agar video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Agar siz kanalda birinchi bo'lsangiz, albatta obuna bo'ling. Marhamat, ketdik. Gulnora Karimovaning qizi Yulduz Usmonovaga javob qaytardi. Xalqlar do'stligi san'at saroyida konsert bera olmagan kunlaringizda onam sizni qo'llab-quvvatlagandan joningizga oro kirganligini eslaganingiz uchun men va akam nomidan rahmat aytaman. Ya'ni shu davr hukumat idoralari tomonidan sizga nisbatan keskin taqiqlar bo'lishiga qaramay asrlar sadosi sahnasida qizingiz Nilufar bilan chiqqaningizni ham eslaymiz. Va siz o'sha yerda taqiqlarga qaramay onamning yordami bilan O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti, ya'ni bobomizga atab jon dildan yaxshi ko'rib, hech kimga bermaymiz seni O'zbekiston qo'shig'ini ijro etgandingiz. O'tgan yili Xalqlar do'stligi saroyida bergan konsertingizda onamning guli kolleksiyasidan libos so'rab olib turgan edingiz va ushbu libosda sahnaga chiqqaningizdan ham faxrlanamiz. Shuningdek, biz sizdan shaxsan onam uchun yozib va kuylagan taniqli Gulisan qo'shig'ingiz uchun ham rahmat deymiz. Siz juda ham yoqtirgan o'sha biz bilan birga o'tirishlarning birida biz san'atkorlar hammamiz ko'tmiz deb aytgansiz va shundan so'ng bu borada Rashid Xoliqov bilan hammaning oldida ko'p marotaba tortishgan edingiz. Lekin biz hozir ochiqchasiga shaffoflarcha tan olib aytamizki, siz xalqimizning eng g'ururli san'atkorisiz va sizdan boshqalar o'rnak oladi. Sizga Alloh barcha qilgan yaxshiliklaringizga yarasha ajrini bersin. Soqol va sochlaringiz o'smay qolgan bo'lsa, endi bu muammoingizni Minoxidil bilan hal qiling. Minoxidil sinalgan, toza va albatta ishonchli mahsulotni barcha soqoli chiqmagan yigitlar va sochi to'kilgan erkak va ayollarga tavsiya qilamiz. Zakaz qilish uchun shu raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda tovarni qo'lingizga olganingizdan so'ng pulini berasiz. Bizda shuningdek 1 oyda 10-15 kg semirtiradigan, 2 oyda 15-20 kg ozdiradigan, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, varikoz, psoriaz va qorindagi gijjalarni 100% yo'qotadigan mahsulotlar ham bor. Sofsavdo.ru ishonchli hamkor.